o'quvchilari, ushbu laboratoriya mashg'ulotimizda sizlarga turli kimyo bog'lanishli moddalarning kristal panjara namunalarini tanishtirib o'tamiz. Buning uchun bizlarga slaymlar kerak bo'ladi va yog'och tayoqchalar kerak bo'ladi. Slaymlarimizni shar shaklida yasab olamiz va yog'och tayoqchalarni bilan biriktirib kristal panjara shakllarini yasab olamiz. Quyida xuddi shu slaymlar va yog'och tayoqchalardan yasab olingan kristal panjara namunalari keltirilgan. Birinchi kristal panjaramiz kalixlorid moddasiga tegishli kristal panjara hisoblanadi. Bu kristal panjaramiz ion kristal panjara turiga kiradi. Chunki kristal panjara tugunlarida kali va xlor ionlari joylashgan. Kristal panjaramizning shakli esa hajmi markazlashgan kub panjara shakliga ega. Ikkinchi kristal panjaramiz oltingurt moddasiga tegishli, ya'ni monoklinik oltingurtga tegishli bo'lgan kristal panjara hisoblanadi. Uchinchi kristal panjaramiz polimer oltin gugurtga tegishli bo'lgan kristal panjara hisoblanadi. Kristal panjaramizning shakli esa zigzag shaklida shakl hosil qilgan. So'nggi 4-chi kristal panjaramiz yod moddasiga tegishli bo'lgan kristal panjara hisoblanadi. Kristal panjaramizning shakli rombik shaklida joylashgan. Mana sizlar bilan ba'zi moddalarning kristal panjara namunalari bilan tanishib oldik. Shuning bilan ushbu laboratoriya mashg'ulotimiz o'z yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.